Manga usta kerak. Aytdim, bizlar bir shunday bir qiz bor, qiynalib yuribdi dedim. Malyarchiga keldingmi? Maliyatchiga. Ish kuzatadi shuni hammasini. Arzonroq aytib beraman. O'ldirib siloy 10 ming so'mdan olib beradi. Shuncha so'm bersangiz, shundan beravering mana. Qatnab bilmaydi. Misol uchun depada joylarimiz borku, oqargan joylarimiz bor. Ana shulardan bir joy bersak, shu yerda tursa, produktasini aytib beramiz. Mikser nelarim yo'q lekin. Yo'q, beramiz. Ikki ukam bor. Uchimiz tushib birga bo'lashib ham olaveramiz. Endi ular hali kelaman deguncha o'zim uraman lekin. Keling, qarang, shu joyni ham ko'ra olasiz. Keling, qani shuni ko'rasiz. Hammasi sizni bir xursand qilish uchun edi. Yig'nalgan hamma jamoatimiz ishi uyini podarka qilib berjakmiz. Anchadan beri uy orzusida bo'lgan, anchadan beri uy ololmay farzandlarini tarbiya qilishlikda biroz qiyinchiliklarga duch kelgan bitta oilaning qalbiga bugun xursandchilik ulashishlikka harakat qilamiz inshaalloh. Ko'rar edim, yordam etib, joy berganni bizan ham yetirgay der edim. Qiynalib yurgan ko'rib, mening necha xotin qiz bor. Xudoyim shular ham ishini uylarda bolalari bilan haz etib o'tirmoq nasib etsin. Vaqfam rahmat, Xudoyim. Homiylar ham katta rahmat. Topgan tutganlarini barakasini bergay Xudoyim. Biz bilan birga bo'ling, bizni kuzating, davomini reelslarimizda tomosha qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.